Karantin bois Rossiyada ishsizlik 2 oy ichida 30% oshdi. Hozir rasman 1,5 milliondan ko'proq odam ishsiz. Bu degani 100 minglab o'zbekistonlik migrantlar ham ishlarini yo'qotib endi vatanga, O'zbekistonga qaytishlari mumkin. Lekin O'zbekiston ular uchun qanday ish o'rinlari yarata oladi? O'zbekistonda qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash, go'sht mahsulotlari bo'lsin, sut mahsulotlari, sabzavot va meva mahsulotlarini qayta ishlash sohasiga jiddiy e'tibor berish kerak. Bu sohalar ham O'zbekistonni oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlasa, ikkinchi tomondan ish o'rinlarini ham yarata oladigan soha. Ikkinchi yo'nalish bu qurilish sohasi turli yo'nalishlardan bilan moliyalashtirish mumkin. Turli investitsiyalar, xorijiy investitsiyalar jalb qilish mumkin bo'lgan sohalardan biri va bu sohalar birmuncha bandlikni yaratib, ijtimoiy zo'riqish muammolarini ham bartaraf etgan bo'lardi. Va ikkinchi asosiy manba bu xususiy biznes. Ish joylarini asosan tadbirkorlik, xususiy biznes yaratadi. O'tgan 30 yil davomida O'zbekistonda bir necha millionli ishsizlar armiyasi yaratildi. Endi qisqa fursatda mamlakat nima qila olishi mumkin? Ko'proq ish joylarini yarata olish uchun davlat quyidagi 4 masalaga jiddiy e'tibor berish kerak. Birinchidan, biznes yuritish uchun to'sqinlik qilayotgan turli ma'muriy buyruqbozlik cheklovlari, ma'muriy bosimlar va shuningdek transport va pul o'tkazmalari sohalaridagi mavjud bo'lgan keraksiz rasmiyatchiliklarni olib tashlash. Ikkinchidan, xususiylashtirish jarayonlarini jadallashtirish kerak va uni maksimal ravishda shaffof va korrupsiyadan xoli bo'lgan holda o'tkazish kerak. Uchinchidan, karantin sharoitida ishlab chiqarish va xizmat sohalari uchun zaruriy bo'lgan profilaktik himoya va test vositalari bilan ta'minlashga davlat jiddiy ko'mak berish kerak. To'rtinchi masala, bu pandemiya inqirozi sharoitida ijtimoiy muammolar keskinlashishiga e'tibor berish kerak. Ijtimoiy tadbirkorlik degan narsa bor. Ijtimoiy tadbirkorlik bu biznes va tadbirkorlik prinsiplariga rioya qilgan holda mavjud bo'lgan ijtimoiy muammolarni hal qilishga qaratilgan faoliyatga aytiladi. Bunday yo'nalish, ya'ni ijtimoiy tadbirkorlikka davlat kuchli rag'batlantirish kerak. Rag'batlantiruv turli xil ko'rinishda bo'lishi mumkin. Misol uchun, davlat tasarrufida bo'lgan foydalanilmayotgan binolar, xonalar, joylar, ma'lum muddatga to'lovsiz tadbirkorlik sohasida ishlovchi xizmat ko'rsatayotgan biznesga topshirish va ma'lum bir soliq imtiyozlar ham bo'lishi mumkin. Bugun O'zbekiston rahbariyati koronavirus sharoitida normal hayotga qaytish, karantindan keyin esa zarar ko'rgan iqtisodni yuritish ustida gapirmoqda. Lekin Rossiyadan qaytishi mumkin bo'lgan 100 minglab yoshlarni qanday ishli qilishmoqchi? Aniq rejalar hali aytilgani yo'q.